O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Xalq qabulxonasi Toshkent shahar bo'limi. Internet Innovation va UzReport TV taqdim etadi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. UzReport TV da inson qadri loyihasi va biz bugun Namangan viloyati Uychi tumaniga tashrif uyushtiramiz. Namangan viloyati Uychi tumani G'ayrat mahallasi 33-chi oilaviy poliklinikaga yetib keldik va o'zingiz ham guvohi bo'lmoqdasiz. Bugun bu yerda sayyor tibbiy ko'rik va xalq qabuli o'tkazilmoqda. Bizda mana bugun sog'lom turmush tarzi, sog'lom ovqatlanish bo'yicha skrining tekshiruvlari o'tkazilmoqda. Bunaqa tekshiruvlar bizda doimo muntazam o'tkazib boriladi. Bugungi kunni o'zida maktablarda maktabgacha ta'lim muassasalarida 40 yoshdan katta aholini to'liq skrining tekshiruvidan o'tkazdik. Bizning poliklinikamizda tibbiy ko'rikka tor doiradagi mutaxassislar kelishdi. Kardiolog, oftalmolog, terapevt, dermatolog, akusher-ginekolog, UZI apparatlarimiz mana bugun o'sha xalqimizga sidqidildan xizmat qilishdi. Bunday tibbiy ko'riklar har qanchada o'tkaziladi? Bunaqa tibbiy ko'riklar muntazam yil davomida o'tkazib boriladi. Aprel oyini boshida bizga kardiologiya markazidan bir guruh mutaxassislar kelishdi. Xonadonma-xonadon yurib, kardiologik kasalliklarni aniqlab, o'rnida muammolarni bartaraf qilib ketishdi. Bu ko'riklarimiz doimo muntazam ravishda o'tkazilib boriladi. Muhtaram Prezidentimizin tibbiyot xodimlarla o'tkazgan muloqotlaridan keyin tibbiyot sohasida keskin o'zgarishlar bo'ldi. Aynan muhtaram Prezident o'zlari shaxsan sog'lom turmush tarzini qo'llab-quvvatlashda sog'lom ovqatlanishga alohida e'tibor qaratishi joriy qilingan. Mana bugun hokimimiz tomonidan aholini sayyor yig'ilishi bo'layapti. Mana shu jumladan bo'layotgan joyga biz sog'lom ovqatlanish yarmarkasini, foydali oziq-ovqat mahsulotlarini, zararli ammo iste'mol cheklangan oziq-ovqatlarni ko'rsatib qo'yganmiz va aholiga 1000dan 2000dan ortiq shu ovqatlanish to'g'risidagi buklet varaqalarini tarqatyapmiz. Shu jumladan har bir xonadonga bizning patronaj brigadalarimiz tomonidan kirib, targ'ibot tashviqot ishlarini ko'taringi ruhda o'tkazishga yetibdi. Aynisi xatlov jarayonida birinchi, ikkinchi guruh, ya'ni sog'lom guruhga kasal bo'lib qolmasligini oldini olish bilan ham juda katta xizmatlar qilishmoqda. Demak, hozir biz Uychi tumani G'ayrat mahallasida joylashgan 33-chi oilaviy poliklinikasida bo'lib o'tgan sayyor tibbiy ko'rikda qatnashdik. Endi esa mahallalardagi bemorlarni ham ko'rish maqsadida Amir Temur ko'chasiga tashrif buyurdik. Hozir qaysi xonadonga tashrif uyushtiramiz? Biz hozir G'ayrat MFI Amir Temur ko'chasi 60-chi xonadonga tashrif buyuramiz. U yerda gipertoniya kasalligi bilan uchta turuvchi bemorimiz Nazar va Xolisxon opadan xabar olamiz. Hola, yaxshimisiz? Tinchmisiz? Ramazon muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. O'zingizdan so'rasak, yaxshimisiz? Bemorsiz? Sog'lig'ingizdan qanday shikoyatlaringiz bor? Davlingni oshaveradi. Nega yugurib, mana shu qizlarimga murojaat qilaman, dori-darmon bilan qo'llab turishadi meni olmay. Sizda qon bosimini oshish sabablarini ham aniqlash uchun biz bugun Internet Innovation tibbiyot markazining Namangan filialidan hamshira taklif qilganmiz. Hozir sizdan kerakli qon tahlillarini oladilar.
va albatta sizga bir necha kun davomida mana shu qon tahlillarini Telegram bot orqali bergan telefon raqamlaringizga yo'llaymiz. Ovora bo'lib Namanganga bormaysiz, tibbiyot markaziga murojaat qilmaysiz, barcha qon tahlillarini sizga tayyor qilib jo'natamiz. Mana hozir Intermed Innovation tibbiyot markazining Namangan filiali hamshirasi Muhabbatxon bu bemorimizdan kerakli qon tahlillarini oldilar. Qanaqasiz? Boshingiz aylanib ketmadimi? Yo'q, yaxshiman. Yaxshiman, ha. Bilishimizcha sizni yurak ham bezovta qilib turar ekan-a? Nima bo'ladi? Qanaqa hissiyotlar? Holsiz bo'lib, hali bir charchagan odamga o'xshab, davlanib ko'tarilganda shuna bo'ladi-da. Yuragingiz tez-tez urib ketadi. Yo, o'rmaydi, sikro o'rdi hayolimda. Bunday bo'lib qoladi-ku, shunaqa bo'ladi-da. Sizga UzReport TV hamda Intermed Innovation dan maxsus Ramazon hadiyasini taqdim qilamiz. Mana shu pulsometr. Bunda siz yuragingiz 1 milliardni uryaptimi yoki yo'qmi, shuni tekshirib turishingiz mumkin bo'ladi va qondagi kislorod miqdorini ham bu tekshirib aniqlab beradigan apparat. Rahmat, rahmat. Tenjonlaringiz sog' bo'lsin, rahmat. Ishlaringizga rivoj. Vaqt saodat, hamisha mana shunaqa yo'llaringiz ochiq bo'lsin ilohim. Etkangizga sog'. Bu bemorimizga, bu xonadonga albatta biz yana bir sovg'ani taqdim qilmoqchimiz. Mana shuni nevarangiz Kamronbekka taqdim qilamiz. Rahmat, rahmat. Bu uch tumanimizda tadbirkorlardan tufha. Bizni nafaqat uch tumanimizda, viloyatimiz, bilasiz, ishlab chiqarish sanoat bo'yicha yetakchi respublikada o'rinlarda turamiz. Mana shunday tadbirkorlarimizdan birini tufhasini, demak, bu yigitimizga Kamronbekka taqdim qilamiz. Maktabda mazza qilib kiyib yuradi. Men hammalarga rahmat aytaman, prezidentimizga ham. Namangan viloyati 3 tumani bo'ylab xayriya aksiyamiz davom etadi va biz hozir Gulbahor ko'chasiga yetib keldik. Bu yerda ham tibbiy yordamga muhtoj bemor bor ekan-a? Bor. Ushbu fuqaroyimiz Egamberdiyeva Sharifa 1968-yilda tug'ilganlar. Yanvar oyida bel umurtqa grijasidan amaliyot o'tkazganlar. Qon bosimlari ham ko'tarilib turadi. Demak, hozir kerakli bo'lgan qon tahlillarini olamiz. Qolaversa, homiylarimiz tomonidan taqdim qilingan sovg'alarni ham ularga hadya qilamiz. Albatta, biz uch tumanimizda sog'liqni saqlash tizim bo'yicha xayrli ishlarimiz ko'p amalga oshirib turiladi. Ya'ni prezidentimiz qarorlariga muvofiq, demak, inson qadri uchun shiori ostida tibbiyot tizimlari doim mahallalar, ko'chalar kesimida, demak, xabar olib, aholini salomatligini birinchi o'ringa qo'yiladi. Sababki, qachonki aholi salomat bo'lsa, millat sog'lom bo'ladi. Millat sog'lom bo'lsa, jamiyat sog'lom bo'ladi. Hamma narsa bir-biriga bog'liq. Shuning uchun marhamat, sizni xonadoniga taklif qilamiz, birgalashib, demak, ko'rish Assalomu alaykum. Toshkentdan keldik sizni ko'rgani. Sizlar, rahmat, xush kelibsizlar. Sizmisizlar? Assalomu alaykum. Sog'ingizda nima shikoyatlaringiz bor? Men yaqinda operatsiya bo'ldim. Endi hozir sizni qon bosimi ham bezovta qilar ekan, to'g'rimi? Hozir biz Intermed Innovation tibbiyot markazi bilan hamkorlikdagi loyihamiz doirasida sizga qon tahlillarini bepul ravishda taqdim qilamiz. Mana hozir tibbiyot markazimizning Namangan filialidan hamshiramiz ham biz bilan tashrif buyurganlar. Demak, kerakli qon tahlillari hozir sizdan olinadi. Va yana bir sizga qulaylik tomoni shundan iboratki, siz Namanganga borib, ushbu filialdan qon tahlilining javobini olishingiz ham shart emas. Biror bir raqam bersangiz, Telegram bot orqali sizga yo'llaymiz. Rahmat, sog' bo'linglar, rahmat. Bemorlarga, mahallaga e'tibor kuchli hozir. Rahmat, bizga shunchalik sharoitlarni yaratib, e'tibor bilan xabar olganingiz uchun kattakon rahmat. Thank you.
Güzel uyç tumanı boylab biz xayriya aksiyamızını devam ettirmoqdamiz ve hazır Qadriyat 33 ko'chasiga yetib keldik. Bu yerde kim istiqomat qiladi? Bu joyda demek Qadriyat ko'chamizda demek yoshi ulug' keksalarimiz bor, onaxonimiz va otaxonimiz. Ular doimiy ravishda demek tibbiyot nazoratida turishadi. Sababi birlari demek qon bosimlari doimiy ko'tarilib turishi va birlari endi insult bo'lib qolganlar. Demek doimiy nazoratda demek e'tibor talab qiladigan kasallarimizdan biri toifasi. Shu bilan birgalikda demek bularga doimiy ravishda tuman hokimligi tibbiyot birlashmasi tomonidan moddiy demek ihtiyaçları kondurizi borladı. Sababı kim bu ailenin demek kelinlerini daimi işleşki imkanı yok. Sababı karavuçisi yolg'iz kelinini o'zi. Nabiralar bor, nabiralarni ta'lim dargohiga demek ta'lim olishini ta'minlashdan tashqari demek ularni moddiy ko'maklari ham zarur. Ve otaxonni yaqinda ham demek sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan inson qadri uchun alohida bir loyiha amalga oshirilganda sog'liqni saqlash o'sha rahbar o'rinbosari kelib shaxsan o'zlari nazoratga olganliklari va undan so'ng esa demek tibbiyotda bularni kuchaytirilgan tartibda tibbiy diagnostikalari amalga oshirilgan. Aytib o'tish kerakki, mana shu muborak oy davomida biz inson qadri loyihasi bilan nafaqat Toshkent shahrida, balki respublika bo'ylab mana shu xayrli ishlarimizni amalga oshirib kelmoqdamiz va har bir xonadonga kirib bemorlardan turli xil qon tahlillarini olmoqdamiz va bu xizmatlarimiz mutlaqo bepul ekanligini ham aytib o'tishimiz darkor. Xonadonimizga xush kelibsizlar. Demak, fuqaroyimizni xonadonlari, otaxon o'zlari mana shu joyda o'tiribdilar. Onaxon bilan eng asosiysi bitta narsani ko'rishimiz mumkin. Sog'liq tizimida muammo bo'lsa-da, lekin qalb tizimida muammo yo'q bo'ladi. Sababi haqiqiy baxtli oila timsolini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Assalomu alaykum. Xola, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Ramazon oyi muborak bo'lsin. Rahmat. Assalomu alaykum. Doda, yaxshimisiz? Ramazon muborak bo'lsin. Sog'liqdan shikoyatlaringiz yo'qmi? Yo'q, hozircha yaxshi. Hamshiralar, vrachlar hammasi albatta xabar olib turishibdi, to'g'rimi? Xabar olib turishibdi, dorilarni yetkazib berib turishibdi, rahmat. Bu nuroniy insonlarga qarash, ularning hollaridan xabar olish, issiq-sovuqlardan xabar olish sizning zimmangizda ekan. Charchab qolmaysizmi? Yo'q, endi harakat qilyapmiz. Shu vazifamiz baribir, mas'uliyatni his qilib harakat qilyapmiz. Endi baribir hayotni yashash kerak. O'zingizchi sog'lig'ingizda shikoyatlaringiz yo'qmi? Endi ikkita kasal ko'rsang, kasalning qochadi endi baribir. Lekin shunday bo'lishiga qaramasdan sizga ham Intermed Innovation tibbiyot markazi tomonidan bepul qon tahlillarini taqdim qilmoqchimiz. Hozir bu xonadonda bir nechta insondan qon olamiz va tahlillarni Telegram bot orqali sizga taqdim qilamiz.
inson qadri loyihasi doirasida biz bu oilaga nafaqat tibbiy yordamimizni berdik, balki ularga mana shu jajji bolajonlarga maxsus sovg'alar ham bor ekan. Demak, mana shu arzimas bo'lsa ham sovg'amiz bizi poytaxtdan kelib, bizi fuqarolarimizning qadr-qimmatini, inson qadri uchun g'oyasini yana bir karra amalda sinayotgandan keyin endi biz ham albatta o'zimizni tuhfalarimizni berishimiz kerak va arzimas bo'lsa ham mana shu o'quv, demak, formalarini qabul qilib olishsin. Albatta, bu jajji ukajonlarimizga yangi o'quv yili uchun juda yaxshi sovg'a. O'ylaymizki, albatta bular yetuk inson bo'lib yetishadi. Bu tuman hokimligi va tuman xalq qabulxonasidan bularga yangi o'quv yili uchun sovg'a. Sizlar uchun rahmat. Kattakon. 5 olib o'qiysizlarmi? Sizlar uchun rahmat. 5 olib o'qiymiz. Tanjolaringiz sog' bo'lsin, ishlaringiz rivoj bo'lsin. Hamesha yo'llaringiz ochiq bo'lsin, ulg'ayib kunlarda Allohimiz yo'qlab sizlar, Alloh sizlarni yo'qlasin. Parvardigor, hamesha kelayotgan hayitlarda, Ramazon oyi hayitlarida mehnatlar beshkan o'tkazishingiz hammamizga ham nasib qilsin. Hammadan tanjolaringiz sog' bo'lsin. Er-xotin qo'shaqlar, bola-chaqalar orzu-havasini ko'rib yuring. Alloh yashang. Biz bugun ham ko'plab xonadonlarga tashrif uyushtirdik. Internet Innovation tibbiyot markazi tomonidan ularga bepul qon tahlillarini taqdim qildik va shu bilan bir qatorda mana shu tuman hokimligi tomonidan biz bemorlarga va turli xonadonlarga Ramazon tuhfalarini ham taqdim qildik. Sizlarning tashrifingiz uchun biz minnatdormiz. Internet Innovation tibbiyot muassasamizga alohida minnatdorchiligimizni bildiramiz va shu bilan birgalikda jamoa juda ham ko'p jamoa kelishdi. Bu jamoaga ham alohida tuman hokimligi nomidan o'z minnatdorchiligimizni izhor qilamiz. O'ylaymizki, prezidentimizning g'oyalari albatta bugun amalga oshirilmoqda. Amalga oshirilganini ham mana bitta isboti. Isbot qilinyaptiki, tadbirkori qo'llanyapti. Tadbirkor demak, xalq qo'llayapti. Xalq qo'llanyaptimi? Albatta natija bo'ladi. Sog'lom hayotdan sog'lom kelajak sari g'oyasi asosida nafaqat bizning tumanimizda, viloyatimizda va respublikamizda mana shunday ehtiyojmand oilalarni Ramazon oyida ehtiyojlari qondirilyapti. Bu albatta bizning saxovatpesha xalqimiz uchun va albatta tadbirkor xalqimiz uchun eng katta qilinayotgan xayrli va barokatli ishlardan biri sifatida ko'ramiz. Rahmat barchalaringizga. 33-chi oilaviy poliklinika hamshiralari ham bugun bizga hamrohlik qilishdi va turli xonadonlardagi bemorlar haqida bizga ma'lumotlar berishdi. O'ylaymizki, mana shu tashriflar nafaqat loyihamiz doirasida, balki doimiy ravishda amalga oshirilib turadi, to'g'rimi? To'g'ri. Bundan buyog'iga ham xalqqa xizmatida bo'lamiz hamisha. Bugun Uychi tumaniga tashrif buyurganimizdan juda ham xursandmiz. Bizni yana qaysi tuman va mahallalarda ko'rishni istaysiz? Aynan shu haqida bizga ma'lumot yo'llashingizni so'rab qolamiz. Hozir ekranlaringizda maxsus telefon raqamlari bor. Mana shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling va albatta o'zingiz haqingizda ma'lumot qoldiring. Sog'lik salomatlikda ko'rishguncha. Loyiha homiysi Internet Innovation tibbiyot markazi.